Furqon o'z. Furqonni nozil qilgan zot barakotli ulug'dir. Hurmatli domla, men ayol kishiman, meni bir savol qiynayapti. Biz osinlarimiz bilan hammamiz namoz o'qiymiz. Va kimdir qaysidir salovatni o'rgansa, ya'ni ilmi kuchaysa, sendan men kamiga bir-birimizni o'tib o'qishga salovat yodlashga harakat qilamiz. O'ylanib qoldim, biz bir-birimizga kuyukib, gunoh qilib qo'ymayapmizmi? Bu musobaqalashib degan ma'noda. Shunday. Ey barakalloh. Qur'oni Karimni eslaymiz. Va fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Jannat yo'lida, ibodat yo'lida qilsin musobaqani musobaqa qiladiganlar. Bir-biriga kuysin. Juda to'g'ri bo'lyapti ekan. Nariga o'sini bitta salovat yodlabdim, bu unda yodlasin. Undan qolib ketmasin hech ham. Sahobai kiramlar shunaqa bo'lishgan. Faqirlar Rasulullah oldiga kelishadi. Ya Rasulullah, biz mol egalaridan qolib ketyapmiz. Ko'p ishlarda bular ilgarilagan. Qancha sadaqotlar, zakotlar, mehribonchiliklar. Biz shu narsani qila olmayapmiz. Hatto o'zimizga yetmayapti topganimiz. Biz ulardan qolib ketyapmiz. Bir yo'l ko'rsating. Rasul aytadilarki, sizlar unday bo'lsa har namozdan keyin, farz namozdan keyin 33 marta subhanalloh, 33 marta alhamdulillah, 33 marta Allohu akbar deyinglar. Hech kim sizlarga yeta olmaydi dedilar. Ular kuydida, kambag'allar, faqirlar savolingizda deb kuyib ketdi. Keyin teshik quloq boshqalar ham bu ma'lumotlarga ega bo'lishdi, eshitib qoldi va bu ishni boylar ham qila boshladi. Ular yana kuyib ketdi. Yana kelishdi. Ya Rasululloh. Biz o'zimiz qilib yurgandik buni. Boylar ham eshitib qopti. Endi ular ham qilyapti. Desalar Rasululloh aytgan ekanlar. Endi bu Allohning fazli, qo'yaveringlar. Alloh o'zini fazlini xohlaganiga beradi. Siz ham harakat qilavering. Mashalloh, zo'r narsa bu. Bir-biriga musobaqa qilsin. Xususan bu opa-singillarda ham ko'p ko'riladi. Qizlar ancha kuyganay bo'ladi. Birisinin natijasi birisiga oxir keladi, bu undan ham yuqoriga ko'tarilish keladi. Shunday qilaversin. Chunki Alloh bunga taklif qilgan. Musobaqa qilinglar jannatda eng yaxshi joy olish uchun. Mashallah. Alloh baraka bersin. Opa singillarimizga ham yaxshi tavsiyalar berildi. Bemalol suhbatni eshitgan zahoti yo'q, darro salovat yodlashga tushamiz.